Assalomu alaykum, aziz YouTube ishqibozlari va Oybek Mahmudov kanali kuzatuvchi a'zolari. Hafta kuniga shanba, 2026-yilning 31-yanvar kuni. Buxoro viloyati G'ijduvon tumani Dashtakka Ramziddin akani uylariga biza yana akalar. Eston kutganlar uchun Estonni gullari, simentalni udari kelgan mana. Simentalni udari. Hammasini bir-bir yetaklab ma'lumotlarni berib o'tamiz, akalar. Aka, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Aka, Yaxshimisiz? Rahmat, o'zingiz yaxshimi? Muxlislar. Assalomu alaykum. Oybek Mahmudov YouTube ishqibozlari, kanalning YouTube ishqibozlari, xudo xohlasa, ana bugun yangi partiya mollarimiz keldi, aka. Xalqimiz uchun manfaatli video bo'ladi, xudo xohlasa, bugun. Sizni kanalingizga, xudo xohlasa, yangi obuna bo'layotganlarga nasib etsa, pullarni yengil-yengil qilib, chiroyli qilib qo'yib beramiz, xudo xohlasa, Bomba aka. qilamiz o'zini. Bomba bo'ladi narxlar bugun, xudo xohlasa, aka. Hammasini yetaklab birma-bir ma'lumotlarni berib o'tamiz, akalar. Xo'sh, akalar, birinchi molimizga ketdik, akalar. 1 metr 8 santimetr bo'ylari, akalar. Mana bo'sh bichimlar. Orqa tomondan ko'rinishlari, mana yelinlar. Bo'sh bichimlar. Xudo xohlasa. Birinchidan boshladik, akalar. Yuvaydilardan yakunlaymiz, akalar. Videomizni o'tkazmay ko'rasiz, xudo xohlasa, to'liq ma'lumot bo'ladi. To'liq ma'lumot hammasi qo'yilib o'tiladi, akalar. Baxshili aka, molimiz, akajon, chorni piyostira, birinchi qoringa, akajon. Bu endi nima deydi? Maktab tezroq bitirib qo'yganda, aka. Shunday. Shunday bo'lgan, aka, xudo xohlasa. Endi shunday. Turmushga berib qo'yiladi. Ha, akajon, oldin idishlarga qarang, soskalarga, birinchi qorin bo'lsa ham, aka. Ko'rsatdim-da. Ha, akajon. Qora soska ekan joninglar. Oq Baxshili yelin, aka, qora molimiz, soska. akajon, 7,5 oylik bo'g'oz, aka. 7,5 oylik bo'g'oz, aka. Qo'yilga, ha, aka, bu qo'yilga yetalab bo'lmay bolasini, aka. Bu urib ham o'tiribdimi? Ha, bolasi urib o'tiribdi, mana Oybekjon, mana ko'ring. Ha, aka. Xo'p, Narxi, Baxshili aka, birinchi hujum tortishmaydi. buni ona bolalarini sotdik, aka, 23 million, 25 million xabarimiz bor, aka. Unaqa narxi yo'q, Baxshili aka. Qancha? Uni narxi, akajon, 15 million so'm, aka. 15 million. 15 million so'm, aka, 1,5 oy tug'adi, qaytib o'zimga sotsalar 19 million, 20 million olaman shu molni, xudo xohlasa. Man degan akalar, mana bunaqa gigant sigirlarni sutini beradigan mana shunaqa sigirchalar, akalar. Xullas, olib foydalanasiz. Buzoqcha olib, buzoqcha, xudo xohlasa, olib. Mehr bersa 7,5 oylik bo'g'oz. 10 litrgacha sut beradigan sigirchalar, mana shunaqa sigirchalar bo'ladi. Lekin Mehr berilsa 8,5 10 litrdan ziyod sut beradi ekan ular. O'sadigan, katta sigir olib foydalanadigan akalar. Ishqibozlar aloqaga chiqaverasizlar. 7,5 oylik Hamyon bo'g'oz. bob, aka, mazza qilalar. Qisir bo'g'oz, qisir buzoq puliga qo'yib berilayotgan 15 million so'm qo'yib beriladi. 15 million. Bo'ylari 1 metr 8 santimetr. To'rting. Akalar, qorin urvorit kutgan akalarimiz uchun mana. Go'zallik. Ket qismi balani. Orqa tomondan ko'rinishlari. Molni toifasida tushunadigan. Mana yelinatlari, soskalar. 92 ga 20 quloq. E'tibordan kuch. 92 ga 20 quloq raqamlar ekan. Mana bosh bichimlar. 1 metr 15 santimetr bo'yi. Oybek Mahmudov kanaliga o'tib, bemalol obuna bo'lib qo'yasizlar. Ustozimiz bilan birga biz mana. Ko'payib qoldi, xudo xohlasa. Biz aka o'zimiz yig'ilgan yengil-yengil narxlarga sizlarga mollarni chiqarib beraveradi, nasib etsa, inshaalloh. Nasib. Ramzi. Baxshili aka, molimiz, akajon, birinchi qoringa, aka, xudo xohlasa. Nachcha oy? Molimiz, akajon, 7 oylik to'q bo'g'oz, aka. Yashang. Qo'lga keladi, buni ham bolasi qo'lga keladi, aka. Idish solib kilo qilib, xudo xohlasa, molimiz. Molimiz yeyishi, ichishi, sog'ligi utam olaman, aka, o'shaga bir hafta garantiyamiz bor, aka. Har bir molimiz. Har bir molimizga, akajon. Ha, akajon. Narxini. Buni narxini, akajon, 22, 23 emas, 20 million so'm kami bor, aka. Qancha kam? Kami, akajon, 1 million so'm kami bor. Yengil qilib qo'yib beradi. Hoji aka yana Rami xalq kutganga yarasha. Chiroyli narxlarga. Go'zal. Musofirlarimiz haqqini aytib bersam bo'ladimi shunga? Ha? Orzudalarimizchi. Ha, hozir xudo xohlasa hoji oda, hoji onalarni narxi desa, oldinga ol, xudo xohlasa, ular, aka. Yashang. Akalar, 18 yarim. Shunday. Qiling, sementallarimiz bor. Estonlar, sementallar hammasini ma'lumotini berib o'tamiz ekan. Demak, videomizni o'tkazmay ko'rasiz. Ramzan Qurbon tortishib o'tirmayman, 16 million so'm Ya aka, endi 16 million Baxshili aka, o'zingizdan bilasiz, aka, buni bermasa kerak. Sizdan xalq kutadi ko'p Aka, 18 million so'm qilib qo'yaman, aka. Asosiysi xalq duosini olaylik. Xuddi shunaqa xalqni duosi bilan shu kunlarga yetib kelamiz, Allohga shukr, aka. Qolgani ham Ha, akajon. bardavom bo'laveradi. O'zingiz guvoh bo'lib o'tiribsiz, aka, hozir ana videoga chiqmasan ham mana ko'rib turibsiz, mollarimiz baraka bo'lib ketyapti, aka. Shunday. Borini aytamiz ber, aka. Shu yerda o'zidan ikkita, uchta mol baraka bo'lib ketdi. Videoga chiqib Baraka bo'lgan mollarimiz ham bor ekan. Olib bo'lib ketyapti mana. Xuddi shunaqa, akajon. Ramzon, Aka, chiroyli qilib, chiroyli aytdim. Aka, 18 million so'm, aka. 7 oylik to'q bo'ladi, aka, molimiz. Ozgina o'ting. Jon uka. Aka, musofirlarni haqini aytib qo'yaman, aka, shuning uchun yana ketdi, aka, 17,5 million so'm olsin, xalqimiz maza qilsin, foydalansin, akajon, Ko'p ketdi. so'ramayman. Layk bosgan obunachilarimiz bor, sizni iminna muxlislaringiz, ashaddiy muxlislaringiz bor. O'shalar uchun yana 500 ming so'm qayting. Xalq maza qilsin, akajon. 17 million so'm. 17 million so'm ekan. Ishqibozlar aloqaga chiqaverasizlar. Narxnomasini solishtirib olaverasizlar, akalar. Bog'lanmish. Keyingisiga o'tdi, akalar. Kamdan kam topiladigan mollarimizdan. Lekin Malla Shved bilan semental. Malla Shved bilan sementalni gibrid ekan. 1 metr 15 santimetr. Bo'ylari 1 metr 15 santimetr ekan. Nechi foiz bo'ladigan bo'lsa, Malla Shvedni жирность i undan ham kuchliroq chiqadi akalar. Mana bu yelin xaltalar. Соска lar mana baxtli aka. Bosh bichimlari akalar. Bitta qo'shasiz-u. Akalar Umumiy ko'rinishlari maza mana. qilib suti qaymoq yeyin. Eti badani zo'r. Imенно mana shu 10 oylik talosh qilib oladigan akalarimiz bor. Buni kutgan akalarimiz ko'proq. Именно. Xo'p, bosh qismlari, bichimlari, orqa tomon ko'rinishlari, Yelin atlari akalar. Berasizlar. Mana bu akalar bosh qism bichimlariga bitta baho berasizlar. Quloq raqami nechi? 92 18. 92. 92 ga 18 quloq raqami. 5 santimetr. Ramzon. Bo'ylari 1 metr Baxtli 15 aka, santimetr. molimiz akajon 8 oylik aka. To'q bo'g'iz. 1 oy vaqt qolgan, xudo xohlasa. Shu ko'zlari ham cho'kib, bu idish solib kelyapti molimiz aka. Xo'p. Narxlardaki. Buni narxlari akajon, endi buni qayerdadir xunojunlarni beryapti aka, bilasiz. Shunday. 25 million, 26 millionga. Narsalarga. Endi 70% уже sementalli qoni bor desa bo'ladi aka. Shunday. O'zingiz ham yaxshi tushunasiz aka. Quloqlari lekin shapaloq quloq nimaga tortadi? Shvedga tortadi aka. Lekin Malla Shved ham Malla kuchli narsa. Aka, bulardan sotganman aka, bilaman aka. Bularni fermalarini. Xo'p, qancha narx? Baxtli aka, narxini akajon buni 26 million so'm deyman aka. 28 30 yo'q aka. Kamida. Kami akajon 400 ming, 500 ming yo 1 million so'm kam pul qo'yib bilaman aka buni. 25 million. 25 million so'm aka. Xo'sh, shuni savdosini Ramzon haydasa shogirdimga qo'yaman, shogirdim savdolashsin. Savdolashsin. O'ting. Ramzonni qo'llarini olasiz. Ana endi mana bu yoqdan kamerani tayyorlab o'tiraman. Savdosini chiqarasiz. Buni kamaytirib qo'ysamchi hozir? Ha, kam. Xafarchiligi yo'q, bozorda Shunday. xuddi shunday. Shunday, savdo. Savdo sunnat. 50% tortishadigan odamlar bor, masalan, 50 ga 50 tortishadigan odamlar bor. Qo'lni bering aka. Qo'yib bering xalqqa, tamom. Qancha? 20 demayman, 21 beramiz aka buni. Yasha. Jon yo'q, Oybekjon bilan endi qattiq tortishamiz endi. Yo, endi qattiq tortishamiz Oybekjon bilan. Qo'lni berdi. Ha, yo, gap yo'q. Yo, gap yo'q. Bu 20 desam ham bo'ladi. Yo, to'g'ri, endi 21 deysiz. million so'm. Endi Oybekjon bermaydi buni, ko'rib turibsiz. To'g'ri, Videolar ha. qo'yib turibdi, ona bolasi desam, Bermaydi, salkam siz 30 million bering so'm. aka. Ya bizlar beramiz Maza xalq qilsin. uchun. Xalq maza qiladi, xudo xohlasa. Ramzon, o'tib ayting. Baxshli aka, Oybekjon mana obunachilar uchun yana 1 million so'm o'tib qo'yaman aka. Yasha. Agar 1 million so'm qaytarildi, 24. 24 million so'm qoldi aka. Yana yangi. Oy, bekor gapiring. Ana. Olavering. Qo'lni Musofirni haqqini o'tib berasiz. Aha. Yaxshi ketyapsiz ekan. Hojatlarni haqqini o'tib berasiz, hojat hojonalar. Keyin toza ro'zg'orlar bor. Yashang. Joyidan oldimi? Hammasini bitta qilib aytaman, Baxshli aka. Bitta narsa akajon. Oybekjon ana nima ko'radi, yangi yaqinga kirib keldilar akajon. Bu kishini ham ishlariga Xudo rivoj bersin, nasib etsa. Shu uchun bitta narsa aytaman aka, 24 emas, 22,5 million so'm qo'yib beraman aka. Bu yoq Xorazm, bu yoq Toshkent доставка si, mana xalqimiz mazza qilsin aka, gap yo'q. 22,5 million so'm akalar. Bu yog'i Toshkent, bu yog'i Xorazm. Доставка si tekin aka. Boshqa joydan bitta qidirib ko'ring akalar bu molni. Aka, yana bitta narsani aytaman. Xudo xohlasa tug'dirib, agar foydalan, ana hoji onalarim borlarda, nechtalab mol berganman, qaytib o'zimga tug'dirib sotyaptilar, foydalanyaptilar-da. Agar kimdir olsa ham akajon, bitta tuqqandan keyin qaytib foydasi, yaxshi foydasini bera olaman aka. Yashang. Shu molimizni olsinlar, maza qilib xalqimiz foydalansinlar shu molimizdan aka. Bichimiga bitta baho berasizlar. Именно xuddi shunga o'xshagan sal kattaroq toza semental qo'ygandik o'tgan safar. Shunday. 30 38 million so'm. Aka, rahmat sizga. Ustiga talosh bo'lib ketdi o'sha molimiz, bilasiz aka. Ramini telefoni o'sha kun portladi. Ramini telefoni o'sha kun Ramiga Ishqibozlar aloqaga Ha, shunday akajon. Qayta Toza qayta qonli. mani o'zimga telefon qildi. Sherni o'ziga akamiz ko'rayotgan bo'lishlar bu videoni aka. Sherni o'ziga 3 million so'm foydasi, 2 million, 3 million foydasi soting dedim, sotmay ketdilar aka. Mol qilaman dedilar-da, endi yaxshi niyat bilan oldilar aka. U foydaga emas, men u narsaga qarshiligim yo'q. Barakasini bersin aka. O'sha molni именно ulgurgan oladi deb o'sha Rahmat videoda ham sizga. aytganmiz o'sha narsani. Ulgurib olgan odamni Buni ham xudo xohlasa ulgurgan oladi aka. Bu ham xuddi shunday. Xuddi shunday aka. Buni ham ulgurgan oladi akalar. Kim birinchi ildirsa akalar, ildirdi molni, ulgurgan oladi akalar. Keyingi molimizga o'tamiz, xudo xohlasa. Keyingi bo'limimizga o'tamiz akalar mana. Bog'lang, ana Xo'sh akalar. Keyingisidan aka. Ona bolalarga Bolasi o'tdik mana. 97 santimetr. Bolasi 97 santimetr. 17 santimetr. Onasi 1 metr 17 santimetr плюс ga akalar. Narsaga e'tibor qilasiz. Mol kindikdek ko'krakka qarab yelin solgan. Bering o'sha. Yelin natlari akalar. Ko'krakka qarab ketgan yelin natlari, yelin xaltalari. Chaparali janavar Orqa tomon mol. ko'rinishlar. Buni bo'lak sotaman desangiz, Ramazon, buni отдельно sotib bo'ladi. Aka, kelishgan sotaveramiz, farqi aka. Ya bevola ham gapirmaydi aka. Bebola ham ishi yo'q. Ha, gapirmaydi akajon. Xo'p, quloq raqamini Alohida ham sotiladi ekan. 98. 92 ga 12. 92 ga 12 Bola kilogramm. buqa. Mol ma'lumotini bering. Mahsul aka, molimiz akajon Bo'lmasa 3 qorin aka. Tishlarini ham ko'rsating, Oching aka. tishlarini ham ko'rsating. Sho'xi ham zo'r ekan-da. Ha, biz ham buni realini beramiz aka uni. Boricha. Mana aka. 8 kurak. Rostdan aka. Лопатка. Torting. Yer og'darsangiz bo'ladi akalar, bu bemalol. Ana bolasi ham emma, mana aka bitta narsani ko'rsatdi. Yana uylamasdan buni qo'shganlar yo'q bo'ldi. Bola ham emadi aka, buni qarang. Mana bolasi aka. Bola buqacha. Molni ketiga ham bitta baho bering akalar, ketiga. Yana bir ma'lumotini aytaman, Mahsul aka. Molimizni egasi ma'lumot bo'yicha aka, bu molni akajon 1,5 oy bo'ldi dedi, molga qo'yganimga dedi. Bolasi aka ana shu 4 oylik buqachasi. 4 oylik buqachasi ichini tekshirganim yo'q aka, lekin avvalambor moldan chiqdi, qaytib molga kelmadi deb berdi. Avvalambor xudo. Men buni qisiram demayman, bo'g'azam demayman. Ko'rmagansiz. Ha, egasini aytgan gapini aytib beraman aka, bilasiz mana. Xo'p, bola akalar kattagina. Bozorga chiqarsangiz halol bo'lib bola. Hozir bu ona bilan bolani. Bolasi buqacha akalar. Xudo xolasa отдельно ga ham qo'yib o'tamiz agar olaman. Bu yillar 92 Bemalol akalar. santimetr chiqdi aka. Ramzon narxidan ketdik. Necha litr suti bo'lsin? Akajon 7 litr, 8 litr suv sigirimiz litriga aka. Buni aka ona bolaga narxini aka 32 million so'm aytaman aka. Bolani коробка siga bitta baho berasiz. Qancha? 32 million so'm kam bor aka. Kamidan kam. Kam akajon 1 million so'm aka. Yana yengilladi. 2 million so'm akajon. Yana kamladi. Yana. Endi hoji aka, yana mana qarangki. Yana bor. Hop, biz ham bularni o'g'irlab kelmaymiz, bilasiz aka. Yo'q, Bu mol shuna aka. Bu ishda ham Xuddi shuna akajon. Har bir ishni o'ziga yarasha mashaqqat. Bolasini ham aytib kuch. Xo'p, Ramzon. Aka 30 million so'm akajon. Bolani ham qarang, o'zini ham sifatiga qarang molimizni. 6 million so'm bersa, Ya akajon, u pullar aka foydalanib bo'lmaydi aka. Demak, Pullar. to'g'ri pul qo'ydi. Demak, men xato gapirdim. Ya aka, savdo gapi yo'q. Bitta narsa aytaman. 26 emas, 27 million so'm berdim, uka ketdi. Ya akajon, 27 ga sal ilmaydi aka. Bilasiz, men ilsa o'taraman Kam kam tarslatib. baraka bersin. Mahsul aka bitta gap 30 million so'm emas, 29 million so'm ona bola ketadi aka. Rahmat. Yana bitta narsa aytaymi aka? Siz bilan akajon navoiy necha yillar aka bir ishlab kelamiz aka, obunachilarimiz uchun aka, ana musofirlar haqqi aka ketdi aka. 1 million so'm kam 28 million so'm olgan foydaga foydalansin aka. Maza qilsinlar aka. 28 million. 28 million so'm. Rahmat. Hech narsa so'ramayman. Musofir haqini so'ramayman, hojizodalar haqini so'ramayman. O'zimni obunachilarim haqini so'ramayman, lekin o'zizni muxlislaringiz haqini o'tib bering. Hoji aka o'tib berdim-ku, anta aytdingiz ha? Muxlislaringiz, o'zizni muxlisingiz. Sizni именно Buxoro o'z kanaliga muxlislaringiz. Ketdi akajon. O'shalar uchun. 500 ming so'm o'tdim Ketdi aka. aka. Xalq maza qilsin. 27,5 million so'm akalar. Ishqibozlar aloqaga chiqaverasizlar. Отдельно ga bu narxni aytdim. Aka, endi отдельно ga narxlar akajon. Onasini o'zini akajon 7 million so'm bo'lsa beraman aka. Bolasi aka 11,5 million so'm bo'lsa ketdi aka. 17,5 million so'mga. 17,5 ga 11,5. 11,5 million. Xuddi shunday. 17 million so'm onasi, 11,5 million so'm bolasi. O'sha qo'yaveradi alohida aka. Ketadi. Aka o'sha gap aka, onasi sotiladi, bola ketadi aka. Yashash. Torting bo'l. Ketdi aka. Ishqibozlar. Ishqibozlar aloqaga chiqaverasizlar aka. Xo'sh aka, keyingi ona bola sigirlarimizga o'tdik. Bo'ylari 1 metr 17 santimetr. Pitbull, pitbull. Bolachasi. Kuchukchalar bor. Mana. Buning qismi bosh qismi. Bosh bichimlariga e'tibor qilasizlar aka. Yil narxlari 6 cm atrofida sigirimiz bosh qismida shu bu bichim akalar. 92 ga 17 kilogram. Mana yil narxlari aka. Xo'p. Hoji aka buni bakini ko'ring, bir bakini yaxshiroq ko'rsin xalqqa. Degan joydan Aka, Mana. nima deyapti hoji aka? Olov bu yo'q. Umumiy ko'rishar. Aka, Mol bitta yetaklang boyada. yurting, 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 yurting. Mol yurishiga bitta baho berasizlar. Bakni qarang hoji aka. Chotiga. Ramzon ketdi. Aka, bola 100 semental aka. Semental 100 aka, kelib tekshirib ko'rib olsin aka. Molimiz 3-qorin akajon. 3-qorin aka. Suti akajon 12 ta sut, 10 tasiga garantiya bilan beraman aka, man litriga. Ko'rsin tishini. Bir narsa. Bo'l. Ana aka, 8 kurak. Bo'l, yetadi. Rahmat sizga akajon. 8 kurak molimiz. Tishi zo'r. Ramzon qancha narx bo'ladi? Aka, Shu darba qo'y. Bola вообще pachka. Suti o'ta quyuq. Quyuq aka. Ust qismini ko'rib, qo'lingizni qo'ying. Aka sig'maydi, mana bir qarish kam. Ramzon ketdik narxida. Narxi 35 million so'm akajon. Yengil qilib. Yengil qilibmi aka? Yengil qilib. Aka 2 million so'm kam akajon. 33 million so'm. Hey, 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 mana boshlang, mana, ma, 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 ma. Ma, ma, ma. Orqa tomon kengliklar bitta e'tibor qiladi. Qarang bolasini o'sha. Qarang. Ramzon. Shogirdim gaplashadi. Hay, mayli. Zotiga 1 million qo'shib beramiz ama. Qancha qo'ydik unda? 28 qo'ydik, 27,5 qo'ydik. 27 ga qo'ydik. 27,5. 7,5. 27,5, 28,5. 28,5 vaqti kam bo'lmaydimi, hoji aka? Man ko'paytirib yubordim, nima o'zi 28 deyish kerak ekan. Bitta gap, Oybekjon. Buni bolasini o'zi bitta narsa, bitta fermaga falon pul bu. Aka, uni ham bolasi kattaroq edi salga. Yo'q, buni bolasi kattaroq, lekin bu semental порода bolasi. Bolasining порода si boshqa narsa. Aka, 15 millionga ololmaydi bitta fermadan borib. Oddiygina 15 ga 15 bersa 30 qilib. Qarasangiz, masalan, 100 ga 100 deb bo'lmaydi, gibridligi bor. Aka, ini 80% semental qonun manimcha aka bunga. 80% sementaldan olgan, to'g'ri. Shuna aka, Otadan. Akalar, Ramzon bitta fermadan ko'proq mol oladi akalar. Bu yerda semental buqachamiz ham bor. Hozir uni ko'rsatib o'tirmadik akalar. Bu yerda tursin. Qo'yib ko'rsatmadik. Hammasini ko'rsatadi o'shani. Ishqibozliga sotiladi aka, ishqibozliga. Ha, narxi nima emas, ishqibozga sotiladi. Qachon ham bor ekan uni aka. Ishqiboz bo'lsa aloqaga chiqaverasiz, sotiladi akalar. Mana bu Qo'sh bichimlarni. O'sha именно mana shu fermada. Ko'rinishlari. Shuna aka, Sementalni xullas mana shu buqachani bittasi. Xuddi shuna aka. Xullas ona boshqa yo'q, ota bir bo'ldi. Necha? Ramzon nima dedi shogirdi gapi? Ay, Oybek gaplarini nima deymiz? 15 ga 15 qilib qo'yaylik. Hech bo'lmasa 30 bo'laversin, 15 bo'lsa 15, 30 bo'laversin aka. Yengil qilib qo'yib bering, Ramzon. Bir og'izga 1 million so'm Ha, 1 million qo'shildi. Tepa tekis bo'laversin, hay, Oybekjon. 29 mi? Ha, shunday 28. Ha, Oybek. Ha, 500 qo'yishamiz ama. Yo'q, Ramzon 29 so'ragan vaqtda musofir. Ha, musofir ha, bor aka. Hoji aka, Yengil qilib beravering, 28,5 million so'm ketaversin. Xalq mazasi aka, foydalansin akajon, xudo xohlasa. 28 Otangga rahmat deb qo'ysalar tamom akajon. Torting isha, yurting molni. Bizni akalar o'ziga yarasha tema. Bir-biridan go'zallari. Qaysidir onasi yaxshi, Bolasi bolasi semental Aka, o'sha. 80% otadan olgan aka. O'sha gap, solishtiring yo'q aka. Ramo kelavering, tamom beradi. Baribir bozor bilan solishtirib. Aka, yana aytaman, bozor bilanmi, boshqa yer bilan solishtirmang demayman aka. Kesinlar прямой, topa ololmaylar aka. Qidirib ko'rasizlar akalar, molni bo'yindan hamma ma'lumotini sizga berdik akalar. Qanday ma'lumotlar qolib ketganmiz? Xo'sh, keyingisiga o'tdik akalar mana. Eston 100 ga 100 mana. Guli. Yurting. Yil narxlari akalar. Ha, olincha nima? Bolachasi endigina tug'ilgan. Hojiyonim sog' bu, bocha parazda bu. Hey, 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 hey. Mana bosh bichimlar. Bak ketib akalar. Mana bu. Buni kelib Ota-onadan ko'rishlari mana. Nimalar? Aka, o'zi bezlari qaytib bo'ldi aka, xudo xohlasa sutga aylanib qoldi. Ha, janavар. Bacha parazda u. Mah, mah, mah. Bu yoqqa olib keling. 10 bolasi aka. Olib kelishlar, tarbiyalarini ham ko'rsataylik, yana noto'g'ri tushmaslar. Birinchi qorin aka, torting. Birinchi qorin. Ha, sher torting, sher, yatak joyida. Molni bu yerga 1 metr Bo'ylari 1 metr 20 santimetr plyusga ketadi Aka. aka. Ha, tarbiyalarigacha Mana mollarimiz tarbiyasi bo'lgan просто bu. Bolasi bolajonda tarbiyalari zo'r aka. Qimir qilmaydi molimiz aka. Sog'lishlari million yosh. Mana tepaga yurish holati yo'q janavар. Соска si ham ushlaydi aka. Yoshgina molimiz. Talan sheri shuni. Xo'p. Ramzon, nachlik tursin? Mashla aka, molimiz birinchi qoringa aka 12 ta suti 10 tasiga garantiya bilan olib borsin aka. Bola 13 aka. 10 litr sutga garantiya beradi. Ha, 10 taga garantiya aka. Xo'p, ket qismlari kenglik kelib. Torting endi. Oching. Kindikka qarab. Aka, narxi akajon ular 45 40 emas aka. 38 million so'm kam bor aka. Yapaloq lekin janavар. 8 million. 38 million so'm aka. 8 million. Ey, kam bor. ebe. Qancha narx dedingiz? Narxi aka 38 million so'm kam bor aka. Rahmat. Mol sifatga qarang hoji Yo'q, aka. mol sifat. Nomer 1. 69 Nomer 1 diski. Quloq. Mol ham kuchli aka, Eston kuchlisi. akalar tozasi bu. 100 ga 100. 100 ga 100 variant. Ma, ma, ma. Masha. Eston 100 100 varianti. Aka, 36 million so'm qo'yib beraman aka. Rahmat. 35 million so'm qo'yib bersam ma'qulmi aka? Yana yengillat. Hoji aka, endi Yengillating, Ramzon. Baxshil aka. Ko'p baland bo'lmadi aka, mol sifatiga ham qarang aka, bu jigarigacha tozasi deysiz-ku. Aytaman. Bozordan topib olsin 34 35 million so'm. Sizga o'shanaqa narx bo'lmasa, sizga yengil. Shunaymi akajon? Bo'ldi, 33 million so'm aka. Qachon ko'rsin? Xalq mazasi aka. 33 million so'm akajon. Tekis 30 million so'm bersam yengil. Aka, 30 million. Aka, buni 30 millionga bermaydi. O'zidan bilasiz-ku aka, bu o'zini ololmaydi aka, qayerdan bo'lsa ham. Ololmaydi. Rahmat aka. Bilaman. Lekin Akajon. topilmas, noyob. Topilmas aka, noyob mol o'zi ham O'zi noyob. ham noyob, narxi ham Xuddi noyob. shuni akajon, noyob bo'lib narxi. Ketib biladimi 30 million? Yo'q, aka, uni aqli aka. Yengil. Foydalanmay akajon. Endi aka aytdim, bozorga 35 million so'm shu mol. Ma, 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 ma. Balasini ushlang oldi. Tarbiyalari bo'lgan aka. Balasini oldiga tursin. Bu yoqdan ochilgani uchun Baxshil aka, shu akajon 33 million so'm. Ozgina shu qo'yiladi. 33 million so'm bo'lsa ketdi 1 aka. million so'm qo'shdim, ketib Yo'q, biladimi? yo'q akajon, pullar foydalana olmayman aka. 31 million so'm berib ketib Yo'q biladimi? akajon, foydalanib bo'lmaydi aka. Ha, joni Aka, Bo'lsa aytib bilasiz, sal foydalansam ushlamayman aka. Bo'ldi, 500 ming Ha, so'm musofirni 500 ming so'm o'joq Aka 33 million so'm qilib qo'yaylik. 35 dedim, 34 demadim aka. Joni sog' bo'lsin. Ketdimi? Xalq mazza qilsin, ketdi aka, 32 million. 32 million so'm aka. Ulgurgan oladi molni. Estonni tozasi. 1 litr sutga bolasi qo'ni uchun birinchi qorin. Ikkinchi, uchinchi qorinda endi bu sut yonmoqlar, suti o'tirib akalar cho'miladi. Ishqibozlar aloqaga chiqaverasizlar akalar mana. Sementalni tozasidan kutganlar uchun akalar aloqa baklariga e'tibor qilasizlar akalar. Mana umumiy ko'rinishlari. Sog'lomlik 100% javob beriladi. Sog'lomlikka 100% javob beriladi akalar. Qoching bo'ldi, qo'ying, qoching bo'ldi. Oyog'i og'rimasligiga hammasiga yurishi yuguradi. Mana bolachasi Mana u 100 ga 100 akalar avstriyskiy sement. Avstriyskiy semental. Bo'ylari 1 metr 42 santimetr. Bo'ylari 1 metr 42 santimetr akalar. Xo'p, bola ham 100 ga 100. Bola 100 ga 100 aka, original. 100 ga 100 semental. Oq tumshuq akalar zo'rini so'ragan akalarimiz. Oqbosh. Akajon, Ma'lumotini bering. baxshli aka. Mana aka. Molimiz ma'lumot 3-qoringa aka molimiz. 3-qoringa. 3-qoringa aka. Qo'l tanlaydimi, tanlamaydi. Aka farqi yo'q. Qo'l apparat ham qizig'i yo'q aka molimizga. Har tomonlama ketadi. Hamma tomonlama ketadi aka. Xo'p, narxidan ketdik. Hoji aka, Suti nechta? molimiz akajon buni tug'ilganiga bugun 4-kun bo'ldi aka tug'ilganiga. 4-kun bolachasi ha aka. Bolachasi. Sutini akajon og'iz sutida hozir yengil qilib aytay aka. 15 ta sut deyman aka. 15 ta sut. 20 ta 25 ta sut ko'rdim demaydi mol aka. 15 taga yengil qilib qo'yaman aka. Hozir ham akalar e'tibordan past emas. Kim boqqan bo'lsa akalar haqiqatan ham. Hozir ham e'tibordan o'ta kuchli akalar. Bolaxona Aka, bolaxona o'zincha aka. Beraveradi akalar. Aytganicha qo'l apparat tanlamaydi aka ana. Soskalar aka, to'rtalasidan solib ko'rsa mana. Bemalol aka, kelib mana Tarbiyalarigacha tekshirib olsin hudud ana, qarang aka. etmaydi Ana bu 2. Orqadan ko'rsa bering ko'ring. Mana aka, ana bu 1. Ana bu 1, ana bu 2 ana. Ana bu 3 aka. Bu 4-inchisi aka ana. To'rttala soska ham sut beradi. Xuddi shuni akajon. Kamchiligi yo'qmi? Aka kamchiligi yo'q aka umuman molimizni. Xo'p, narxidan ketdik. Narxi akajon, buni nima deyman? Mana 75 bolachasi. desam bo'ladimi hoji aka? Hang? Hamma qilga eshitmay. 70 million so'm. Yengil qilib. 65 million so'm aka. Yana yengillatdik. Hoji aka. 65 million so'm akajon, ona bola bu bo'g'iz emas aka. Ona bola. Tep tekis qilib qo'ying shuni. Ana aka ona bola. Aka. Necha yurting mol? Video bo'laman aka, hozir o'tirgan mol turgan joydan 20 santimetr, 25 santimetrga o'tirib video bo'laman aka. Mol kichkina emas, bo'ylari 1 metr 42 santimetr. Bo'ylari 1 metr 42 santimetr akalar. Metrlik mol haqida gapiramiz. Mana Xo'p, Rahmat. Chotki. 15 litr sutga Chiroyli. beriladi. 20 tadan ziyod beradi. Pastiga gaplashamiz. Aka. Bu urushmaylarmi keyin hay? O'g'irsan mana shu yerda turib beradi. Yaxshi aka 63 million so'm qo'ysam bo'ladimi aka? 60 dan pastiga gaplashamiz. 62 million so'm qo'yib bersam bo'ladimi aka? Tepa tekis 60 million so'm bormi aka? Hoji aka? Boshqa joyga 70 million sotsin, Na sizga aka? bo'lmasa o'sha. Yo'q, bizga unaqa narx bo'lmaydi aka. Rahmat, yengil qilib qo'yib o'tamiz bu. Aka, yomon bo'lmadi aka, mol. Bitta narx aytaman qo'yaman. 55 million so'm molga beraman, ketsin. Na aka, buni bo'g'izini ham bermaydi aka. O'tgan safar hozir videomiz o'tgan Shuna, aytdik-ku, shuna. o'tgan safar qo'ygan sementalimiz urib tashlagan. Shuna aka. Semental qo'yib berdi. Aka to'g'ri. Bugun gibrid qo'yib berdik. 20 necha milliongami qanchaga qo'yib berdik? 22,5 million so'm aka. 22 million so'm gibrid qo'yib berdik. Sementalni ham yondirib yuboring. Aka sementalni bermaydi, da, biz bilasiz-ku buni yo'q aka, buni topib kelishdi aka. Yo'q aka, u pullar foydalana olmayman hoji aka. 55 million so'm. 92 Yo'q, 60 bera olmayman. Aka, u pullar foydalana olmayman. 60 bersam boshqa Raqami joydan 92 ga olsin. Sizdan Aka, olmasa siz 60 dan past qilib qo'ying, tamom. Aka foydalanib bo'lmaydi. Alloh taologa baraka bersin. Bu o'zini bermaydi aka, bilasiz. 55 million so'm berdim molga. Ya aka 55 million aka. Yengil qilib qo'yib bering, jon Aka, uka. hay bilasiz. Aka men buni yengil aytolmasman. Mol 20 ta 25 ta sut beradi. Qimmat demayapman. Yo'q, sut 20 ta 25 ta sut bu. Yengil aka og'izga. Bozor chiqsa bozorga imенно talosh bo'ladi. Mana shu mol 60 million so'mdan tepasiga aka. qo'yishi ham mumkin. Yana endi avval Ziyod. 60 milliondan ziyodga savdo bo'ladi agar bozor chiqsa. million so'mdan pastiga gaplashib olamiz, xudo xohlasa. Akajon, baro. Tekis qilib qo'yaveraylik aka. Aka bitta narsa, bo'ldi 500 ming, 400 ming demayman, 1 million so'm o'tib qo'yaman, ma'qulmi aka? 59. Yo, aka, unaqa narxlar akajon. Foydalanolmayman aka. 1 million qo'shaylik ama. Yo, 1 million. Yo, hoji aka, 56 million bo'lsa aka. Akajon, ona bola bu bo'g'iz emas, ona bolasini beraman. Qayerlargadir aka shuni bo'g'izini 70-75 deydi aka. Rahmat, molni shunday narxini bichamiz. Xayriga bir nima qaytib berasiz. Aka, shuna gap sizga 56 million so'm berdim, ketaversin. Yo, aka 56 ga foydalanib bo'lmaydi, Misha. Chiqib turing janovarni. Qarang, bakka qarang aka. Diska e'tibor qiling aka. Mol Mana baklar. 20 tani ko'rdim demaydi mol aka. Aka, men yengil aytaman, ular 4-kuni shunday bo'ladi. Bolasini tagga aka bolasi, bolasini boylaganim yo'q. Bolasi endan shira chiqish bog'lab chiqishdi. Tishini so'ramadim, Rami. Aka, tishlarini ham ko'rsin, oching tishini ko'rsin, bog'lang molni. Bog'lang tishlarini ham ko'rsin aka. Kimlardir so'raydi, masalan. Bemalol aka. Chuqurga tushadi. Ha, chuqurga tushib ketmasin. Chuqurga tushmasin. Oching tishini. Shunday ushlab o'tsangiz Ha, ham yetadi. Faqir mol-ku ular. Janavar. Oching tishini. Faqir bo'ladi akalar. Oching tishlarini, oching, yaxshiroq oching aka. Lapatka deysiz-ku. Ana shu bo'ladi aka. Tishlari lapatka. Yerni akalar nima deydi ana Bosh bichimdan. Chap chuqur og'diradi. Nima deyardi? Uni shunaqa narsa bo'lib qoladi akalar. Stakan yo'q aka, 100ga 100. Ha, akalar 100ga 100. Rami chiroyli. Akajon. Yengil. Yo'q aka, men ham million so'm berdim. bitta moldan akajon otdan tuya foyda qilmaydi, o'zi bilasiz aka. Buni prosta akajon top kelishingiz ham bo'lmaydi aka. O'zi bilasiz akajon. Bozorlarga именно semental kirgan vaqti Buxoroni Romitani ketadi mollar. Xuddi shuni akajon. Bitta molni 2-3 kishi savdolashadi akalar, ustiga ust qo'shilib ketaveradi. Lekin sher akalar birinchi qo'l Aka birinchi qo'l 59 kundan so'ng bu dastlabkasi o'zimdan ketdi. O'xshab ketdi. Aka, so'm emas, yo'q narsa aka. aytaman, 57 million so'm Akajon foydalana olmayman aka. Rami beravering Yo'q, jon aka. uka. Beravering. Bo'ladi aka, mol Yengil sotgan qilib qarang bering. aka, bu semental. 4 million so'm qo'shdim, shu o'rnim aytganim 57 million so'm beraman, Rami. Ketsin, Bitta gap aka. Bitta ish qiling. Aka bitta ish qilamiz aka. 59 emas. 58 million so'm bo'ldi. Bu yoq Toshkent, bu yoq Xorazm gapim gap aka. Bilasiz, chiqarolmaydi. Men lekin chiqaraman aka. Bu yoq Toshkent, bu yoq Xorazmning dastlabkasi mandan. Bitta mashina 3 million olsa ham, 1 million olsa ham ketdi aka. Xalq mazza qilsin tamom aka. Ketdi akalar. 58 million so'm akalar. Ishqibozlar aloqaga chiqaverasizlar. Bu yoq Xorazm, bu yoq Toshkentgacha dastavka tekin. Molni olib foydalanadigan akalar. Akalar 20 litrdan ziyod sut beradiki, kam bermaydi bu. Bolasi ham semental. Ko'salarni ko'taring. Misha. Telefon raqamlarini qoldiramiz akalar. Qandaydir Aka bitta shunday ma'lumotni berib o'tamiz shunday joyidan bu yoqdan torting, torting Misha. Janavar qarang, bola parazmi. Asl Tozasi aka, tozasi. Ana endi Yuguradi. Bu ham yetuk bo'g'oz. Yo'q, bo'g'oz 52 million so'm bo'lsa buni beraman aka. 55 olmish yo'q akajon. 52 million bo'lsa ketdi aka. Yo'q aka, foydasi yo'q aka. 2 million so'm akalar. Aka 40 kilo aka. 35 ta 40 ta sutga bergan aka ferma. Ishqibozga yana o'ylamasizlar, bu mol bir parada chiqardim, sotay aka. Ishqibozga aka 58 million so'm bo'lsa ketdi aka. 58 jupiga ikkalasi 110 million so'm. Jupiga bo'lsa 155 million so'mdan bo'ladi shu. Yo, jupiga bo'lsa 52 ga 58 110 million so'm dastavkasi ketdi aka. O'sha gap. 58 jufiga bo'lsa. Mollarimiz hammasini mol Xorazmdan Toshkentgacha dastavkalari tekin akalar. Misha, u nima bo'ldi? Qandaydir ma'lumot. Ey, ishlasam farqi yo'q. Ekraningizga telefon raqam qoldiriladi akalar, bemalol aloqaga chiqaverasizlar.